Assalomu alaykum barcha hurmatli vatandoshlar. Yakshanba bozorda sizlar bilan Andijon mashina bozorida didor ko'rishib turibmiz. Allohga shukr o'rtoqlar. E'tiboringizga o'rtoqlar Cobalt, Lacetti, Gentra bor, yana bitta keyin Nexi 3lardan chiqargan mana akalar. Xudo xolosa yaxshi video bo'ldi degan umiddaman. Videoni oxirigacha ko'ringlar akalar. Sizlar istayotgan mashina siz o'ylagandan ham arzonroq bo'lishi mumkin. Xudo xolosa xizmatdamiz o'tkazib olish generalni barcha-barchasini so'radik akalar, texnik holatlarini so'radik, egalaridan iloji bo'lsa ko'rsatishga harakat qildik akalar, dokumentini Andijonda bitadiganlardan ko'rsatdik. Xudo xolosa xizmatdamiz akalar, minadigan mashinalar chiqqan, ko'ringlar, dehqonlardan asosan bir narsa akalar, mashina olayotganda e'tibor beringlar, ustalarga tekshirtirib olinglar. Keyin pulini notariusga tasdiqdan o'tkazib, hammaga qo'l qo'yib, texnik holatlarini, kraskalarini tekshirtirib, keyin sanaylar akalar. Ko'pchilik akalarimiz pulni berib qo'yapti, keyin orqasidan yugurib yurib akalar. Bozorda pulni iloji bo'lsa sanaymilar akalar. Zakrat berib qo'yinglar, bir 3000, 2000 qolganini notariusga sanayman deng, tamom akalar. Xudo xolasi ishlar chotib ketib ketadi. Mana. Mana shu Cobalt'dan tuning ko'rasizlar. Xudo xolasi chiroyli qilib video qilganmiz. Mana shu Cobalt'dan chiqqan akalar. Doim xizmatda mana akalar. Fikrlar bo'lsa bemalol kommentariyada qoldiringlar. Xudo xolasa qanday mashina kerak bo'lsa yozib qo'ysinglar. Sizlarga fikrlaringizni qarab chiroyli qilib videolar chiqaramiz. Sog' bo'linglar, o'zingizga ehtiyot qilinglar. Andijon mashina bozoridan akalar. Cobalt so'raganlarga rangi oppoq 2014 yil. Ko'ringlarchi, qaysi ikkimi? Ikkinchi paysi. A, birmi? Kraskasi qanaqa aka? Top toza, betno rixtovka? Xo'p, probegi qancha edi? 200 ming yirgan o'rtoqlar, mana. Balon holatlarining ko'rinishi, kalpaklar akalar, uni kiriklar ichki qismlarining holati. Xo'p. Cobalt ishqibozlariga akalar. Aka, texnik holat qanaqa edi? Texnik holati. Mana akalar, motorda rasvodlar yo'q. Kondisioner, motor holatlari akalar, bu yerda gidravlik akkumulyator. Kam bir gullagan, netgan joy bo'lsa o'tib ketmasin, yaxshilab ko'rsat degan akaxonlarga mana. Bo'lsin mashinani ichki holatlar ko'rinishi, bu tomon ko'rinishlari. Ko'rib o'zingizlar baho berasiz. Xo'p, yaxshi. Akalar, signalizatsiya shunga bo'lmagan. Ichki holatlar linonim qilamiz ekan. Xo'p. Barlar bor. Sizning akalar chexollari. Bittasi kerak mana. Bo'lmasa salon qismi torpedalarning ustiga kojinning qoplamalari ko'rishlar. Signal xo'p akalar, ko'rasizlar mana bo'lmasa holatini, choklarini, stoyka holatlarini akalar. Eshik holatlari mana ko'ringlarchi, bo'lmasa ko'rinishi. Hop. Orqa tomon ko'rinishi eshik holatlaridan. Mana patolog qismlar akalar. Hop. Qayerdiki aka mashina? Sirdaryo. Dokument shu yerda bitadi. Muammo bo'lmaydi akalar. Bozordan chiqib. Ana akalar, bozordan chiqilib bitadi. Bo'lmasa holat orqa tomon ko'rinishlari. Bunaqasiga ochiladi. Ko'ringlarchi mana zapaska tushmagan damkrat kluch, chizig'i ham ketmapti balon mana akalar. Suyuk holatlarining ko'rinishi. Xo'p, yaxshi. Professional bu. Nech pul deyapsiz aka? 7.5. Aka Mahmudjon desiz chiqadi. 7500 kamini qilib beramiz. Variantga bering. Bo'lmaydimi? Barterga qanaqa? Barterga bo'laveramiz. Etnosi bor aka o'rtoqlar. Aka, naqdga arzonroq bo'ladimi? Naqdga bersam. Nech pul qildi bozor? Bozor aka 68 ga bermaysiz. Ustiga ishlash qo'shatganda nomeringizni aytib qo'ying. 90. Aha. 91 deydi. 91. 494. 494. 35 00. 35 00. Bozoringiz bersin aka. Akalar, ko'ringlarchi mana 353 yili nechchi edi buni? 2015 yil. Tuning qilib qo'yibdi akamiz chiroyli qilib. Pozitsiya 3. 2 mi? 2-chi pozitsiya akalar, 17 diska balon. Mana mashinaning holati, balon qismlari, ichki holatlar. Mashina polnisi shunga. Hop. Qayerdiki edi? Paxtabotda. Paxtabotda mashinasi ekan akalar. Mana eshik holatlari, hamshik ko'tarib chirgish, upravleniye, sideniye, bar akalar polnisi. Hop, polnisi mana holati sizlarga. Hop, o'z nomingizda. Sideniye. Magnitofonlar Pioneer. Probegini qancha dediz? 121 bo'ldi pachta. 121 ming yurgan. Ichki tomon, orqa tomon, patolog qismlarining ko'rinishi, holati mashinani. Xo'p, yaxshigina.
Nikelchilar kelar mana polniy ruchkalarni ham ko'rasizlar orqa tomondan ko'rinishi mana holati. Hop. Aka texnik holatidan gapiring buni. Zapas balon damkrat kuruş, daje maşınlarına bana polni taglar geç şun ki koğuşuna gelmez. O, yaxşı. Aldı tamam motor kısımlarını kim korsadı genel. Kayıt da barış petne. Maşet dediniz mi? Maşet de barak yine ortalar petne olsa bana. O, bana maşınlarını xaladı. Görünüşle arasılar ki bana aldı tamam bana kadar koruyorlar ki. Abrisov kadar neyim nikir hattı. Otkiz alış general ne böyle uğradı? Numaram özde kalır uğradı kadar. Generalin xasıyla yengil yürü arasılar bana. Mana mashinaning holati ko'rinishlari, reduktorlari, birinchi holatlarning ko'rinishi. Hop, yaxshi, gidravlik akkumulyator, nachalari bo'lmasdi. Nech pul deyapsiz bu? 8600 kamini qilib beramiz akalar. Variantga bering shuni. Beramiz. Bo'ldi. Mashinaga mashina barter qilsak-chi? Bankdan pul bersa? Yo, gaplasha olmaymiz. Naqdga bir 78 g'anaqa. Böyle şey, dengeli. 8'i pasla 5'i otakımı yapıyorsun. Böyle ki, numarayı zaten koyun. 97'lik. Aha. 836-37-07. 836-37-07. Vatandaşlar, alaka geç kurasılar. Hüda orası çıralı kılıp veremem diye attı. Bir, 1000 dolar yetmeye koyun. Cuvaya mal koyunu satın için. Buraya geç ağacdan yakı beri uğramızı. Kıberi uğramız. Bankdan nasıl ikan kabul edildik? Bunu yaplaşalım. Bunu yaplaşalım. Alakaya çıkıyorlar arkadaşlar. Hüda olası çıralı kibelemen de yaptı. Halasiler bank, halasiler nakt. Azariz versin ege. Vatandaşlar. Her an bu benim bekarga motordan korsatma yapmam. Çünkü ortalar. Lasetti'de jentra kılıngana. 1-2-5 görürler. 2011 yıl. Hop, rengi oppoq. Kraskasını 10-15 faiz izin mi? 30 faiz içe bor. Probegini kanca dedik? 298 bin yürgen akılar, bana görür aslar. Ne var diyorsunuz? Motorda rasot yok. Motorda rasot yok. Hadi böyle teknik olan da olası zor. Minişke tayyar. Görür aslar akılar. Bru 8, gidralik akümünatör tormuz. Hemen sürekli halatlarının görünüşü. Bunun sürekli halatları, görünüşler akılar görürler. Ve de kanseneler iç halatlarının görünüşü. Hop, yakışı. Balon holatlarini ham ko'rsatdiganlarga mana polning ichki paroglari, kriya holatlari kerak. Ko'rib baho beraverasizlar. Aytib o'tganimdek, mashina Lassadan jentra qilingani, Renault'ning chimlar, sideniya, barakalar, hop, signalchalar bu yerda, magnetofon, torpedaning ustini ko'ringlar mana. Holatlari polnisi, eshik holatlari bu tomon, orqa tomon sideniya, patolog qismining holati. Hop, polnisi mana, stoykalari kerak. Ko'rib baho beraverasizlar. Yaxshi. Aka dokument qanaqa bitardi buni? Xolasizlar o'tkizib olaverasizlar, xolasizlar o'tkizib olaverasizlar, xolasizlar generalnikidan mana. Yaxshi. Yaxshi akalar. Xo'p, orqa tomondan ko'rinish akalar. Ko'rib o'zingizga baho berasizlar. Mana sizlarga zapas balon polnisi, ichki suyak holatlarining ko'rinishi. Bu yerda akalar mana gazlari bor. 11 Neç pul deyapsa ki bunu? 6.5 deyapsız. 6500 xudo olası naqdga kamini qilib beraman deyapti. Varianti chi? 3000 puli borlarga. Bankga bera olmaymiz. Bankga bera olmaymiz. Bo'ldi. Barterga qanaqa? Pul berishimiz kerak, sotishimiz kerak. Sotishimiz kerak. Naqdga arzonroq berasizmi? Qo'ni qo'shni bir bozor neç pul qildi? Bermaganingiz. Bozor, o'tgan bozor 5700 berishgan. Az kaldım iş kılıyım, siz de gepleşeğiniz mi? Daha olasın. Numarayı zaten koyun, yakin? 93'li. 692. 57-75. 57-75. Bazar yüz versin, yakin? Hizmet dağımız. Akeler alaka geçiyor. Akeler ekleme koş koyun. Akeler 2011 yıl. 151 bin yürgen. Halal ha? Halal.
Cevap. Kraskası sapaçoylarda bor deyapti. 2'te 5, 1'te 1 akadar görülerçi. Numeriyen başkaçı. Brusakkes, hidravlöke, akumulator, tormoz akadar. Kondisyonerler bana görüler. Bilgen netken cevap bu sülkem kursa digenlerdi. Reduktor holatları, ana holatı. Maşına dehkonçilik deyapti. O da olası arzonu kıberadı dehkonlarge. Görüler balon holatlarını, kalpaylarını. İki holatlarını, pavrot muhçeler akadar bana. Şumke, hop. Linonim qilingan, polik tashlangan, avtomat korobkada eshik holatlari mana, chipka ko'tarib tushirgichlari. Xo'p, yaxshi, barlari bor, ichki holatlar mana akalar. Orqa tomon sideniyalari, motorov qismlari, tepani ko'rsalar mana osmon tomoshaga ketaverasizlar akalar, luklari bor. Xullas, hamma mashinani ichadi. Orqa bagajini bosib qo'yingiz, o'g'li. Bagajini bosib qo'ying. Ochiq ekan o'zi. Xo'p, akalar mana ichki holatlari, chiqib tushish joylari, mana orqa tomon bo'lmasi patolog qismining ko'rinishi. Xo'p, deganda bu yerda gaz balon, akalar, zapas balon dam kiritkuluch, suyak holatlari mana. Ko'ringlar o'zingizlar bir qator baho beringlar. Mashinaning ko'rinishi. Xolassa so'raganlarga akalar mana. Ko'raverasizlar. Aka, dokumentlar qanaqa bitadi? O'tkizib olish generalni? Qayerda kiydi mashina? Qo'rg'ontepani. Nech pul deyapsiz? 78 kam bor, aka, oladigan bo'lsa beramiz. 7800 kam bor. Oladigan bo'lsa, odamlar shiroqni beramiz. Variantga qanaqa? Yo, variant yo'q, faqat naqd. Faqat naqd. 80 kam bo'lsa. Barter ham bo'lmaydimi? Bo'ldi. Shapcha yetmay qolsa, ajdaniya qilib berasizmi biror oy? Bir haftaga bor. Bir haftaga. Nech pul qildi qo'ni qo'shni? Sorasa. Nomeringiz aytib qo'ying bo'ldi. 85. Aha. 024. Aha. 1251. 1251. Bo'ldi aka, bozorlar bersin. Akam bo'ladi. Akalar, xo'p, hozir xaridorlar ko'pligi sababli ko'p ham aka bilan tortisha olmadim narxlarini kelishtirib bering tudda suda deb. Sapa joylarida jindek petnochilar bor ekan. Atak mashina yaxshi holatda saqlangan ekan. 2011 hech qancha yurmagan ekanlar mana. Akalar, Nexus 3 so'raganlar, ekranga yaqinroq o'tiringlar. 2017 yil 75 ming yurgan. Hozir ichini jab bo'lakcha qilib qo'yibdi akalar. Nomer ham xanni xuni nomer emas. 60606 turibdi, ko'ryapsizlar. 606. Nexus 3 rangi oppoq. Mashinaning holati, balon holatlarini ko'ringlar akalar. Polnisi, ichki holatlarining polnisi ko'rinishi. Qanchmet? 4-paysa. Bo'ldi, gap yo'q. Texnik holatini so'ramay qo'yaymi? Alloh xudolasa. Javob. O'rtoqlar, hozir ichini ko'rsataman. Avval motor qismlarini bir qator ko'rsatib o'tib ketay akalarga. Akkumulyator, mana mashinaning holati. Motor holatlari, bu yerda kondisionerlar akalar. Xo'p, ko'ringlar, o'zidan bahroravrasizlar. Xo'p, o'rtoqlar, yuragi bo'shar mana shu yerda videoni pauza qilib chiqib ketaverasizlar, chunki mana ichki holatini ko'rsataman sizlarga, vobshe chiroyli qilib qo'yganman. Mana akalar, polnisi maloshni. Tarpetalar polnisi mana akalar. Ana rul holatlarining ko'rinishi. Tablolar, magnetofonlar akalar mana avtomat korobka so'rayotgandi ko'pchilik o'tkir aka degan akamni so'rayotgan Nexus 3 dan mana patolog qismlari polnisi. Qayerda kiydi mashina? Sizini ham sariq. Anjan. Dokument shu yerda bitadi. O'tkizib olish generalni. Bo'laveradi. Bagajni bosib qo'yinchi. Mana akalar. Xo'p. Bu tomon ko'rinishlari chiqib tushish joylari. Patolog qismlarining holati. Xo'p, ko'raverasizlar akalar. Mana bo'lmasa aptechkalar bu yerdagi. Propan. Qancha yurish propan bilan? Jo'rgazligidan uydan 420 yurdi kondisioner bilan. 420 yurdi kondisioner bilan. Necha pulga to'ladi? 82 yurdi. Yo, gaz necha pulga to'lanadi? 35 ming. Jo'rgazligi bor, gaz bor. Xo'jalik gazlaridan ekanda. Bo'ldi, tunali o'rtoqlar, eshitdinglar. 82 kam bor dedingizmi? Petnosi mana shu yerda bu. Mana aka, mana shu yerda. Qolgan joyda qish narsa yo'q-a? Hech bola yo'q. Variantga bering shuni. Yo'q, bo'lmaydimi? Barterga qanaqa? Bankga beraman. Bankdan pul bersak bo'laveradi. Naqdga arzonroq berasizlarmi? Kobaltga nima qilaveradi? Kobaltga barteri bor. Bilisimisini gapirsin. Bilisimisini, aloqani gapir. Nech pul qildi aka qo'yni qo'shni bozor? Keldi. Uyda ko'rsatmadinglar. 7.5 ming narsa nima degancha. Bo'lmaydimi? Bo'ldi, 8200 kam bor deb yozib qo'yaman aka, nomeringizni aytib qo'ying. 90.
Aha. 611. Aha. 0121. 611 0121. Vatandaşlar aloqaga chiqib ko'rasizlar, xudo xolasa chiroyli qilib beraman. Bo'ldi, gap yo'q. Generalni qilib beraveramiz deydilar, eshitdinglar akalar, nomerga obshi qizidim lekin. 6066. 60606 ekan akalar. Akalar 2015-yil 1-payitsa Cobalt'dan so'raganlarga rangi oppoq. Ko'ringlarchi, kraskasi qanaqa edi? Top toza. Petnoy Rixtovka. Bo'ldi, gap yo'q. Probegini necha dedingiz? 170 ming yurgan akalar. Ko'ringlarchi, motor holatlarining gidravlika, akkumulyator akalar polnosti. Mana mashinani holati. Xo'p, konditsionerlar akalar, reduktorlarini ko'rsatdim. Ko'rib o'zingizga baho beraverasizlar mana sizlarga. Yaxshi. Aka, texnik holat qanaqa? Tadavoy korobka motorda rasvodlar hamma yo'q joy-joyda. Menishga tayyor. Bo'laveradi mana balon holatlarining ko'rinishi, kalpaklari. Xo'p. Tolatlarini onam qilingan polka tashlangan. Tarib tushirgichlar, upravleniya, sideniyalar, barlar, stoyka holatlarini ham ko'rsatadiganlarga mana sizlarga stoyka holatlari. Qayerda keldi mashina? Baytoq izboskan mashinasi ekan artolar. Mana magnetofon holatlari, bu yerda video registratorlar, orqa tomon sideniya, patolog qismining ko'rinishi, umuman olganda mashinaning holati. Ko'raverasizlar. Hop. Yaxshi, mana orqa tomondan qator ko'rinishi. Baytoqdan tomosha qilayotgan o'rtoqlar kommentariyada yozib qo'yinglar agar sizlar tomondan mashina kel. Orqa tomon spoilerlar mana qora rangda ko'raverasizlar. Gazlar o'rnatilgan. Hop. Qay? Zapas balon, damkrat kluch, svek holatlari agar ko'rib, o'zlar bir qator baho beraverasizlar. Aka, dokumentlar qanaqa bitadi buni? Xolasi o'tkazib oladi, xolasi generalni? Bo'ldi, gap yo'q. Nech pul deyapsiz? 8 kam bor. 8 ming kamini qilib beramiz. Variantga qanaqa? Yo'q, variant emas, faqat. Mashinaga mashinani almashtirsak. Bilmadim. Dehqonlar, Rossiyada yurganlar ko'p so'rayapti aka. 7 shtir qilsa qanaqa bo'lar? 7 ming tepasi ham 2 shtir. Nech pul qildi? 7 ming tepasi. Yo, bermaganingizni aytib qo'ysangiz, men konkretni aytamanda, mashinadan pastga telefon qilmanglar, baribir ish bitmaydi. 72 qilishyapti. Znaç 72 nusu deyken de, os kaldım iş kılıp, oluyor herhalde. Şunu kankirete ait koymasak telefonu kılıp, aki 68-69'u sizden zerektir etti. Dengel ortalar 72'ni pasta iltimas buluyorlar bu mesela, ayıp ki bir mesela telefon kılıçtı hacat yok. Özler deyen, vaktiler dolaşlar bir adı yani. 72 nusu da, o da olası os kaldı yap. Numara izah et koyun. 93-411-1919. Aki birer 1000 dolar pul yetmeyenlerge, bir banka oyunu satkınca koyabilirsin, bir hafta iki hafta ki. Bo'laveradi. Aloqaga chiqib ko'rasizlar o'rtoqlar, 72 kun ustida bitadigan bozoringiz bersin aka. Nexus 3 ga qiziqqanlar akalar, 2019 43 ming yurgan abrisovkalar ko'ringlar, jana chiroyli qilib qo'ygan kraskasi top toza deyapti, 75 ming yurgan mashinaning holati. Umuman olganda mana ko'rinish akalar sizlarga. Starasi siqqini, balon holatlari, alpaylari, polnosi ichki holatlarining ko'rinishi. Hop, ko'raverasizlar akalar. Ichki holatlari mana to'liqcha tashab qo'yibdi. Tarif tushirgichlar akalar, buni supravleniya sideniya bar, mana rul holatlar. Bu yoq. Tablo akalar, tarpida magnetofonlar, polnosti holati. Hop, orqa tomon sideniya, patolog sideniya holati. 43 ming akalar, o'rtoqlar 43677 km. Yaxshi akalar, hop. Texnik holatidan og'iz ochmay qo'yar ekanda aka, xudo xolasa minishga tayyor. Bu gap yo'q akalar. Eshitdilar, minishga tayyor. 43 ming yurgan ekan, xato qilibman, uzr akalar. Hop, mana sizlarga holati, gidravlika, akkumulyator, bizlar choklari, motor holatlarining ko'rinishi, ichki holatlarining ko'rinishi kelar mana, yetti konditsionerlari, bu mashinani selektorlar. Mahmudjon desiz shuni. Mana ko'rib o'zingizlar baho beraverasizlar akalar. Orqa tomondan ko'rinishi mashinani. Xo'p, 585, hozir dokumentini so'rayman akalar. Qayerda bitadi? Mana sizlarga mashinaning ko'rinishi orqa tomondan. Xo'p, yaxshi. Past zapas balon, damkrat kluchlar bor baribir. Xo'p. Aka YouTube'da Mahmudjon desiz chiqadi. Aka, dokument shu yerda bitadi? Ha, o'zimda generalni hamma vakolatlar bor. Dokument prosjekti bitardi. Necha ming yurgan bu? 43 ming aka. Puli nech pul edi? 7.5 ming kam bor. Klassik, birinci pas. İkinci pas.
Navratlar, kopu diyen çiğnir, çoğu diyen. Evet, stopya. Variant kaka ne kaşıp? Nakka veren. Nakka nakka kaka mı? Barteri ne çiğnir? Batran bol olarak. Numeri zaten koyayım. 90'lı. Aha. 256, 70-03. Dengeli 7'ni pastayı biter miştir sana sen? Önce onu kapasından sonra 7'ni atrafı da gelir. Alakaya çıkışırsın ha? Böyle ki bazarız versin. Ne kadar eşitliler? Yeter şu 69'larda kadar mucizeler yaptı menimce. Körler 19.000 45.000 yürgen. Abi sofki hala gen vakolatı var. Ötküz varış generaline kadar. Numaram incik kınıyken bana.